tınımsız sanatkarlar geliyordu. Üstazada sanatkar, Rustam Hamroqulov'un farzandları. Bir ağız tabriklemesem bu meydim. İskender Hamroqulov. Rahmet sağ ol illa. Rahmet Mirzabek ya. Mübarek olsun. Mirzabek hem daim aytarlar. Rustam akam bana akam bo'lganlar. Endi bundan buyog'iga İskender siz bana ukamsiz samandar bilan deb. Rostdan akachilik qilarlar. Ko'p qiziqchilikni sirsini otini o'rgatarlar. Ko'p joyda kuldira olmay qosak tushkunlikka tushmasligini, bizdan zo'r ustozlarda ham kuldira olmaganligi bo'lmasligini eslatarlar. Hatto Ronaldo ham, hatto Messi ham joyi kelsa gol ura olmasligini tushuntiradilar. Ortga chekinmasligini. Aka, ming rahmat. O'g'itlaringizga amal qilamiz. Mirzabek ham pandemiyada ham katta xizmat qildilar. Hammamiz uyda o'tirganimizda ham sizdan iborat oldik aka. Uylarda o'tirib farzandlari Oybek, Ulug'beklar telefonlarga olib, mayli 3 minutlik, 4 minutlik bo'lsa ham narsalar chiqarib turishdi-da, xalq uyda o'tirib zerikib qoldi. Shundan bahramand bo'lib kayf sizdan biz iborat oldik aka. Joningiz sog' bo'lsin. Pandemiyalar ortga chekingani rost bo'lsin. Masalan, shaxsan men vaksina oldim, Zokir aka. Mirzabek aka vaksina oldingiz-a? Biz olmasak bo'lmayapti-da endi, chunki xalq ichiga kiramiz-ku endi. Ya deb bag'rini ochib ko'rsa-yu, aka sen nariroq turing desangiz, muhabbati bir pasda nafratga aylanib qoladi. O'zimizga qarab olmasak bo'lmaydi. Hozir hamma joyda endi vaksina qilinyapti-da. Erkak vaksina olib, uyiga kelib, menga ham ishxonada vaksina qilishdi degan ekan. Odamlar vahimachida, ayol kishi vahimachi, xotini nima? Vaksina? Oldingizmi vaksina? Voy nima vaksina olasiz? Voy maslahat qilsangiz o'lasizmi? O'zingizdan o'zingiz bir balodan tiqtirib kelaverasizmi? Vaksina olgan odamlarni eshitmayapsiz mana internetlarda 2 yildan keyin o'lib qoladi deyapti. Vaksina olgan odamlarni 3 yildan keyin ichishirib ketadi deyapti. Endi sizga munosib bo'lsa bo'lajak bilan vaksina. O'chiro vaksina ya. Menga vaksina qilgan davlat senga ahmoqmi debdi. Mani 2 yil 3 yilda o'lib qolishimni bilsa hammanga 20 yilga kredit beramiz debdi-da. Shuning uchun odam vaksina olsa ham, olmasa ham Xudoning bergan umrini yashaydi degansiz o'zingiz. 10 ta vaksina olsin, bitta ham olmasin, baribir yozilganini yashaydi deysiz. Boya aytganingizdek, 100ga 40ga kirgan cholda gapirdingiz-ku. Shundan o'tirib ilhomlanib ketdim. 100ga kiribdilar otaxon. Holatlari yaxshi, sog'liklari yaxshi, jazavalari yaxshi. Endi 100ga kirgandan keyin baribir xotiraga ta'sir qiladi-ku. Bayg'ona, bugun payshanba? Desalar nevaralari, ya bugun dushanba debdi. Dushanba? Oppa! Kechamidi payshanba? Ya kecha seshanba edi-yu. Oppa! Ertagami payshanba? Ertaga seshanba. İndinga mı payşamba? İndinga çarşamba ota. İndindi indiniga payşamba mı? İndindi indiniga cuma ota. Ne mi payşamba bu meydi mi? Degene kende. İlahım Kuda halese yüzlerden aşken izleyem. Haftanı kullarını esizden çıkarmayın yürüyün. Mehmanını izzat kılışını, ustazlarını izzat kılışını, asasisi muhluslarını izzat kılışını, hürmet kılışını sizden örgendik. Bayağı günde Tohir Hakem Şirali yapırdılar. Tohir Said, bana yapımı yapıp koydular. Şahsen İskender Hamroqulov, ta 5-6 yıl bundan aldın geçeyim. Ve hazırki kundayım, Mirzabek Xolmedov'tif reportuvarlardan faydalanıp ayakta durganımız biz. Rost gap. Ustaz, icattan çerçemeyin. Ustaz, var bulayım. Ustoz o'lmang ilohim. Umr yuzoq bo'lsin. Bitta qarsakilan ayni bitta quchoqlab qo'y. Iskandar Fozil. Boringizga shukr. Bo'lmang gapirdim. Salomat bo'ling. Hamroqulov. Sahnaga ustozoda san'atkor. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Samandar Hamroqulov. Bravo! Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Assalomu alaykum ustoz. Mirzabek aka, men oilamiz nomidan, Hamroqulovlar oilasi nomidan, hojonam nomlaridan chin yuragimdan sizni tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Baxtimizga bor bo'ling. Ko'p yil bizni duo qilib yuring. Valjon aka, meni Mirzabek akamni bitta aytgan gaplari menda dasturul amal bo'lib qolib ketgan. 2002 yil, deyarli salkam 20 yil bo'ldi. Ona zamin yulduzlari konkursi bo'ldi. Shunda turkiyalik mehmon
Emre Aktaşiyev buyurdu. O'zbekistonning juda ham ko'p yulduzlari bo'ldi. Shu sevgi fazosi ashulamiz bilan chiqqanmiz o'shanda. Endi modniy ko'rinish uchun chiroyli postanovkalar, raqslar qo'yganmizda stilistimiz sochimizni sariqqa ham bo'yab qo'ygan edilar, piyorushkalar qilib. O'sha paytda moda bo'lganda san'atkorlar yig'ilib turganimizda eng yoshi manman, Mirzabek ham sekin mana chaqirdilar-da Samandarjon. Siz Rustam akamning o'g'lisiz. O'zbek san'atida qiziqchilik yo'nalishida maktab yaratgan insonni farzandisiz siz. Kelib chiqishi betayin bo'lgan insonlarning qilig'i sizga yarashmaydi dedilar. Sochchi bo'yash sizga yarashmaydi, to'g'ri kelmaydi bunaqa narsa o'zbekchilik dedilar. Ustoz, o'sha gaplaringiz dasturlar amal bo'lgan. Samandar Hamroqulov, ustoz, siz eng yaxshi ko'rgan qo'shig'ingizni bugun sizga sovg'a qilib aytmoqchilar. Ajnabiy musulmon ayol bor go'zal zamon oqmi sariq yo qora ayol xunuk masra ayoldur juft haloldur ayting nima qilaysiz uchun jon kelinam ko'zi xumor kelinam tinglang qo'shib kuylaysiz uchun jon kelinam ko'zi xumor kelinam berahim bevafo deydi yorning ishqida hech kuymaganlar besh kunlik kayf safo deydi ayol qadrini hech bilmaganlar mehr vafoda bebahosiz jon kelinam ko'zi xumor kelinam qalbim ardog'ida tanhosiz jon kelinam ko'zi xumor kelinam o'zim aylanay o'zim o'rgilay Qurboningiz bo'lay, o'zim aylanay, o'zim o'rgilay, qurboningiz bo'lay. Sevish xato, jabru jafo deydi o'zi hech sevib ko'rmaganlar farzand ko'rish baxtli bo'lish neligin bilmaydi turmush qurmaganlar mehr vafoda bebahosiz jon kelinam ko'zi xumor kelinam qalbim ardog'ida tanhosiz jon kelinam ko'zi xumor kelinam o'zim aylanay o'zim o'rgilay qurboningiz bo'lay O'zim aylanay, o'zim o'rgilay, qurboningiz bo'lay. Odam ato, momo havo, yer yuzida eng birinchi sevishganlar. Ey xudo qilma judo ayollar sevish uchun yaralganlar mehr vafoda bebahosiz jon kelinam ko'zi xumor kelinam qalbim ardog'ida tanhosiz jon kelinam ko'zi xumor kelinam deliyahi deliyahu deliyahi Rahmat. Ustoz, umringiz uzoq bo'lsin. Boringizga shukr. Rahmat, ustoz. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Yigit-qizlar, erkak ayollar, katta kichiklar, 7 yoshdan 70 yoshgacha. Kamina-yu kamtarinni ijodlari bilan, san'atlari bilan, hayotlari bilan qiziqadiganlar, muxlis bo'lganlar, shunavandalar. Muhammad Karim Soyib degan do'stimiz rahmatli aytardi, shinavandang bo'lmasa zeboliging nadarkor. Sizlarga katta rahmat. Shunchalik
Bana dekabr ayı başlangandan beri çiroyli tabrikler, tilek, istekler, dualarga to'lib ketdi hayatımız. Sababi şu yubiley konsertimiz bo'ldi dekabr ayıda. Şu yubiley konsertimizden keyin ancha yaxshi fikirler, mulohazalar, tilek, istek, dualar bo'ldi. Hammalarni komment dedi şu yuborgan yaxshi niyatlarini ham chiroyli tilak istaklarini ham albatta o'qiyman. O'zim qiziqaman, nima gap so'z ekan. Endi 50-50 gap bor. Masalan, birovga yoqsangiz, birovga yoqmaysiz, hammani ko'ynini olish oson ish emas. Hali bir joyda birov yoqmadingizni o'tmaydim, siz ham bir oynaga qarang o'zingiz. Bizga ham yoqmasangiz ham Xudodan sabr so'rab chidab turamiz. Tinchlik bo'lsin, yaxshilik bo'lsin, umringlar uzoq bo'lsin. Kelgan mana 2022 yap yangi yil moyi bilan keldi. Salafallada ilohim tinchlik, xotirjamlik, tanishatlik, salomatlik, yaxshi kunlarga boy bo'lsin. To'y tomoshalar, xursandchiliklarda nasibamiz qo'shilgan bo'lsa ko'rishilik. Boshinglar omon bo'lsin. Sizlarni duoyinglar bilan yuramiz. Yaxshi fikr, tilak, istak, mulohazalar bilan quvvatlanamiz. Telefonda zaryad deydi, az odam bolasi bir-biriga motivatsiya deydigan bo'lib qoldi. Hali bir joyga boruvdik, bir qishloqning yigiti kelib, endi motivatsiya so'zini bilmasa ekan-da. Menga deydi, sizdan deydi, men motivatsiya olaman deydi. Shuning uchun izolyatsiyadan ko'ra motivatsiya bo'lib turgani yaxshi, bir-birimizga nisbatan sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Niyatingizga yetkazsin. Biz endi niyatimizga qarab ekan hayotimiz ham. Hayotimiz yaxshi bo'lsin, tinch bo'lsin, chiroyli bo'lsin. Boshinglar omon bo'lsin. Sizlarni hammalarni yangi yillar bilan chin qalbimdan tabriklayman. Sog' bo'linglar. Boringlarga shukr. Ishonganlaring kim so'rayapti? Ishonganlarim otam, onam, akam, ukam. Jo'ravoyning mozorida jim yotibdi. Odamlar, odamlar.